Onkologik kasalliklar bugungi kunda butun dunyoda inson salomatligiga jiddiy ta'sir etayotgan dolzarb tibbiy ijtimoiy muammolardan biri. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotiga ko'ra, bunday kasallikka chalinish ko'rsatkichida yildan yilga o'sishni kuzatish mumkin. Onkologik kasalliklar bo'yicha hisobda turgan bemorlarni davolash bilan bir qatorda birlamchi saraton holatini aniqlash, umuman olganda uning oldini olishga qaratilgan amaliy harakatlar bugun xalqaro maydonda dolzarb ahamiyatga ega. Xorazm viloyatida bo'lib o'tgan onkolog va radiologlarning 19-chi respublika ilmiy amaliy konferensiyasi ham nafaqat mahalliy mutaxassislarning balki chet ellik soha vakillarining muhim mavzudagi bir maqsadga qaratilgan amaliy harakatlarni birlashtirdi. Sohadagi ilg'or yutuqlarni hamda qilinish kerak bo'lgan masalalarni to'g'risida boyagi ilmiy darajadagi muloqotlar bo'lib o'tadi. Bu avvalambor mana shu sohaga berilayotgan e'tiborlar yildan yil karrasiga oshib bormoqda. 5 yil oldingi bilan hozirgi onkologiyani solishtirish juda qiyin. Mana shu sohaga ham davlat hukumatimiz tomonidan berilayotgan e'tibor ham bizga yordam bermoqda. Davolashni eng samarador usulligi bu uni erta aniqlash hisoblanadi. Hamma viloyatlarga mobil mammograf apparati berildi. Bu apparat bilan biz o'sha chekka-chekka hududlarga borib o'sha ayollarda ko'krak bezi saraton skrining o'tkazyapmiz va bu natijasida saratonni hali belgilari bermasdan turib aniqlash imkoniyati va bu bilan birga davolashni boshlab yuboryapmiz. Xalqimiz albatta xursand, bu davlat e'tiborini, hukumatni e'tiborini, prezidentimizni e'tiborini hamma his qilib turibdi. O'smalarni tashxislash va davolashda zamonaviy texnologiyalar mavzusida tashkil etilgan anjumanda 300 ga yaqin delegatlar ishtirok etishdi. Anjuman dolzarb mavzulardagi ma'ruza va suhbatlar bilan yanada qizg'in o'tdi. 20 dan ortiq davlatdan kelgan mutaxassislar kasallikni davolashda yangicha usul va yondashuvlar uning samarasi haqida fikr bildirishdi. Konferensiyada O'zbekistonda rivojlanayotgan palliativ va hospis yordami bo'yicha ma'ruza o'tkazdik. Xorazmda, Toshkentda, Samarqandda, Farg'onada ochildi bunday hospis muassasalari. Bu yerda inkurabil holatdagi bemorlarga o'sha hayot sifatini yaxshilash maqsadida qurilgan muassasalar hisoblanadi va bu juda ham dolzarb edi. Ya'ni bizda bunday muassasalar yo'q edi. Hozir mana 4tasi ishga tushirildi va u yerdagi davolash standartlari, tashxisot standartlari, standart operativ protseduralar hammasi mana ishlab chiqildi va mana shu konferensiyada birinchi marta taqdim etildi. Ommaga bundan keyin bu demak onkologik bemorlarni davolash sifatini oshiradi deb. Onkologiya sohasiga qaratilgan e'tibor natijasida kasallikni erta aniqlash, davo choralarini amalga oshirish imkoniyati kengaymoqda. Ayniqsa markazlarda turli zamonaviy tibbiy uskunalarning o'rnatilishi va ulardan samarali foydalanishning yo'lga qo'yilishi bemorlarga tez sifatli tibbiy yordam ko'rsatilishini ta'minlamoqda. Hozirgacha bo'lgan ma'ruzalarda bir xulosaga keldim. Hurmatli yurtboshimiz bitta so'z iborani ishlatadilar. Bo'lar ekan-ku deb. Mana shu bugun shu konferensiyada shu so'zni yana bir marta takrorlamoqchiman. Bo'lar ekan-ku. Mana solishtiryapti 5 yildagi qilingan onkologiya sohasidagi ishlarda 5tagina respublika bo'yicha nur apparati bo'lgan. Tasavvur qiling. 18 mingta bemor aniqlansa 5ta apparat bilan, demak ular shu nur davosini ololmasdan majburiy boshqa davolarni olishga yo'naltirilgan. Har bitta viloyatga shu nur apparati olib kelib o'rnatilib, hattoki viloyatlarda 2tadan apparat o'rnatgan joylar ham bo'ldi. Mammograflar, mana sut bezi rak kasalida hozir aytildi 44% kech bosqichda aniqlayapmiz, lekin shu foizlar 70 bo'lgan. Hozir 44ga tushdi. Andijon misolida aytadigan bo'lsam, 50%dan 30%ga kamaydi. Shuningdek, chet ellik malakali mutaxassislar bilan o'zaro tajriba almashish jarayoni ham yo'lga qo'yilgan. Fikrimizni respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Xorazm filiali misolida izohlasak, markaz hududida qo'shimcha yangi bino qurilishi natijasida yana 50 o'rin tashkil etildi. 150 o'ringa ega markaz eng so'nggi rusumdagi zamonaviy tibbiy apparatlar bilan jihozlandi. Germaniya, Rossiya va Chexiya davlatlaridan turli xil uskunalar olib kelindi. Ular bemorlarga tibbiy yordam ko'rsatishda qo'llanilmoqda. Markazga yangi uskunalarning o'rnatilishi natijasida bemorlarning uzog'i yaqin bo'ldi. Chunki oldinlari Toshkent shahriga yoki chet elga davolanishga borib kelishgan bo'lsa, endilikda shu yerning o'zida bu sharoit yaratilgan. Tibbiy ko'rikdan o'tish, laboratoriya tahlillari va boshqa tibbiy xizmatlar ko'rsatilishi yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bu kabi yangiliklar markazning barcha filiallariga joriy etildi.
Bu yıllar davomida bo'lib o'tayotgan bu konferensiyalarda qatnashishimizdan maqsad biz o'zimizga yangi qirralarni ochamiz hamda shu narsalarni laboratoriyada tatbiq etib kelmoqdamiz. Hozirgi kunda biz ham laboratoriyada ifametitlar bilan onkomankorlar qo'yamiz. Bu bemorlarda shu kasallikni davolash jarayonida kerakli analiz tashxislardan biri hisoblanadi. Bundan tashqari klinika biohimik tashxislarini, infeksiya, ya'ni gepatit tashxislarini qo'yamiz. Bular ham bemorlarni ximiya olish jarayonlarida, endoskopiya qilish jarayonida juda ham asqotadi. Hozirgi bo'layotgan konferensiyadan ham men o'zimga taalluqli ko'p narsalarni oldim. Xudo xolasa ish joyimga qaytganimda bu narsalarni ish jarayonida tatbiq qilishga harakat qilaman. Onkologik kasallikka chalingan bemorda tushkunlik bo'lishi tabiiy. So'nggi umidi bor najodini shifokorning so'zi-yu harakatiga qaratgan bemor tibbiy nazoratda tursa, vaqtida davolansa, umrini uzaytirish mumkin. Zamonaviy tibbiy uskunalar, malakali mutaxassislar ko'magida kasallikni erta bosqichda aniqlash, unga o'z vaqtida davo choralarini qo'llashda bugun yetarlicha sharoit bor. Ishlarni yanada samarali tashkil etish uchun bu anjuman ishtirokchilarida fikr almashish, tibbiyotdagi yangiliklarni amaliyotga qo'llash imkoni, tajribani yanada boy I visit. I am a member of a mobile press group. Avvalo O'zbek xalqidan mehmondo'stlik uchun minnatdorman. O'zbekistonga ikkinchi marotaba kelishim. Bir yil oldin Toshkentdagi institutlar kafedrasida talabalarga ma'ruza qildim. Shuningdek jarrohlik amaliyotlarida ishtirok etib, o'z tajribamni hamkasblarga ulashdim. Ayni paytda Xorazmda Urganchdaman. Bugungi ish rejalarimizga ko'ra talabalarga ma'ruza o'qidim. Kunning ikkinchi yarmida ikki nafar bemorda jarrohlik amaliyotini o'tkazdik. Sut bezi saratoni bilan og'rigan bemorlarda laparoskopik jarrohlik amaliyoti o'tkazdik. Mamolog jarrohlar ishtirokidagi bu amaliyotda o'zaro tajriba almashdik. Cancer thyroid and cancer colon. Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filiali talabalari bilan malakali mutaxassislar ishtirokida tashkil etilgan mahorat darslarida nazariya amaliyot bilan bog'landi. O'sma kasalliklarni samarali davolash borasida fan yangiliklari, jahon tajribasi, uning samarasi xususida ma'ruzalar o'qildi. Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filialida xavfli o'sma kasalliklari diagnostikasi va davolash usullari haqida konferensiya bo'lib o'tmoqda. Konferensiyada chet eldan tashrif buyurgan mehmon shifokorlarimiz Turkiya davlati, Misrdan, Londondan tashrif buyurgan mehmonlarimiz va Toshkent tibbiyot akademiyasi bakalavr, magistr va ordinatorlari va shu jumladan onkologiya bo'yicha onkologiya sohasida faoliyat yuritayotgan shifokorlar bilan qizg'in muloqot, lektsiyalar olib borilmoqda. Jarayon juda qizg'in o'tyapti, chunki mutaxassislarimiz yangi usulda operatsiya qilish texnikalari bilan bo'lishmoqdalar va onkologik kasalliklarni davolashni yangi usullarini namoyish qilmoqdalar. Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi hududiy filiallari onkologlari, mahalliy va xorijiy shifokorlar o'z tajribalari bilan o'rtoqlashdi. Ular ishtirokidagi yana bir jarayon murakkab jarrohlik amaliyoti bilan bog'liq bo'ldi. Markazning Xorazm filialida sut bezi saratoni tashxisi qo'yilgan 2 nafar bemorda jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Bu kabi hamkorlik ishlari shifokorlarning malakasini oshirishga, eng muhimi bemorlarga sifatli tibbiy yordam ko'rsatilishida muhim o'rin tutadi.